ustoz bu kim ustoz bu hali o'quvchi bosib o'tmagan yo'lni bosib o'tgan va ustozlik darajasiga yetguncha ancha muncha past balaliklarni ko'rgan hurmati otadek yuqori bo'lgan shaxs ustozlar ustozlik darajasiga chiqquncha ko'plab chuqurliklarga tushgan va mana shu chuqurliklarga o'quvchilari tushmasliklari uchun ularga ko'plab maslahatlar berishadi lekin ba'zi o'quvchilar bu maslahatlarga ancha beparvolik bilan qarashadi va baribir o'sha chuqurlikka tushadilar nega balki ustoz o'sha xatoni qilib uni qayta tuzatganligi uchun ustozdir balki o'sha paytda shu xatoni qilib pand yeganligi uchun ustozdir balki o'quvchim shu xatoni qilmasin deb jon kuydirayotgani uchun ustozdir o'quvchi ustoziga quloq solmaganligi bu o'quvchining o'zining aybi lekin ba'zilar buni ustozning aybi deb bilishadi bir faylasuf shunday degandim agar siz dunyoni o'zgartirmoqchi bo'lsangiz bu ishni o'zingizdan boshlang qachonki aybni birinchi bo'lib o'zimizdan qidirishni boshlar ekanmiz muammolarimizga tezroq yechim topiladi deb o'ylayman ustoz shunchaki eshikni ochadi xolos undan kirish yoki kirmaslik o'quvchining o'z qo'lida